Assalomu alaykum. Topic Master kitobi orqali Topic birinchi imtihoniga tayyorlanayotganlar uchun ajoyib videoni tayyorlash arafasida turibman. Sizlar bilan birgalikda Xudo xohlasa Topic Master Topic 1 Basic kitobi, ya'ni Shilchon Moyi Kosa, ya'ni aktual testlarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Bu yerda juda ham Topic birinchi imtihoniga tayyorlanayotgan o'quvchilarimiz uchun ajoyib testlar mavjud. Xudo xohlasa bu testlarni ko'rib chiqib imtihonga bemalol tayyorlansangiz bo'ladi. Birinchi o'rinda sizlar bilan ilki qismini birgalikda ko'rib chiqamiz. Xo'p, mundarijasiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu mundarijada mana birinchidan boshlab 10 tagacha biz aktual testlarni birgalikda ishlaymiz. Xo'p, bugundan boshlab birinchi aktual testdan boshlab ko'rib chiqamiz. Xo'p, Topic 1 ilki qismi 31-savoldan 70-savolgacha har bitta berilgan shartlarini alohida video qilib olib sizlarga tushuntirib beraman. 31-savoldan 33-savolgacha muvassatiyan yagimnika pogevakachi almajin go'zal ko'rishibshiyo nima haqida gap ketyapti namunadagidek to'g'ri javobni belgilang. Birinchi pogini ko'ramiz. Sagvaga ismida, krigo pedo ismida. Olma bor, shuningdek nok ham bor. Bu yerda bizda kalit so'z albatta sagva hamda pe, ya'ni olma va nok. Demak, bu yerda meva haqida gap ketayotgan bo'lishi kerak. Ketdik. Yo'il hafta, ikkinchisi kombu o'qish, uchinchisi quail, mana to'g'ri javob. To'rtinchisi nalshi, ob-havo. To'g'rimi? Xo'p, endi 31-savoldan boshlab ishlaymiz. Choni semose sarimida to'ngsangin. Semo sarimida. Men 23 yoshdaman, ukam 20 yoshda. Demak, bu yerda kalit so'z o'z-o'zidan semose sar hamda semosal kalit so'z bu. Demak, bu yerda yosh haqida gap ketayotgan bo'lishi kerak. Qani ko'ramiz. Sajin bu rasm, nai bu yosh, shigan bu vaqt, pumo ota-ona. Albatta nai bu bizada javob nai bo'lar ekan, ya'ni yosh, chunki bu yerda 23 hamda 20 yosh haqida gap ketyapti. 32-savolda urepan songseni mimnida, kibuni namjaymida. Bizning guruhimiz o'qituvchisi u kishi erkak kishi. Demak, bu yerda odam, inson haqida gap ketayotgan bo'lishi kerak. Demak, bu yerda songseni kalit so'z va namja. Xo'p, birinchi variant olgul bu yuz. Panhak ta'til. Tongseng uka hamda saram odam. Demak, o'z-o'zidan javob saram bo'ladi. Ketdi 33-savol. Chingoyga sonmuril chumnida. Chukka noreril purimida. Do'stimga sovg'a berdim. Tabrik qo'shig'ini aytdim. Demak, bu yerda qandaydir bayram yoki tadbir haqida gap ketyapti. Bu yerda albatta kalit so'z sonmur hamda chukka nore. Ketdik. Kyoshil bu sinfxona. To'g'ri kelmaydi, chunki sinfxona haqida hech qanaqa gap yo'q. Kecha poyezd bu haqida ham gap bo'lmadi. Sengil tug'ilgan kun. Chukka nore tabrik qo'shig'i hamda sonmur sovg'a bu sengilga to'g'ri keladi. Kohya bu vatan. Bu haqida hech qanaqa gap ketmadi. Shuning uchun ham to'g'ri javob sengil bo'lar ekan. Videolarimizni kuzatib boring. Bundanda qiziqarli bo'lgan videolarni YouTube kanalim orqali tomosha qilishingiz mumkin. Keyingi videolarda Xudo xohlasa 34-savol turidan boshlab birgalikda ishlaymiz. Hammaga omad.